Rasm tutdim, hamma homiylaringizga подписка bosdim. Qani, nega menga javob yozmayapsiz? Qani mani pulim deb yozib tashlamanglar. O'rtoqlar, yosh bola ham biladi-ku, kuniga 5000 tadan oshiq odam rasm tutib jo'natadi. Biz rasm tutganlar, shartni to'g'ri bajarganlar orasidan g'olibni aniqlaymiz. Uni ham o'zinglar tanlaysizlar, xohlagan raqaminglarni jonli efirda. Qaysi raqam ko'p bo'lsa, o'sha raqam bilan pastga tushib, sanab, kimga nasib qilsa, shu odamga pul tashlab beryapmiz. 500 ming, 1 million, 1 million 200, har xil kuniga qarab. Shunday ekan, mana konkursim boshlangandan beri уже nechta odam yutyapti, sizlar ham yutishinglar mumkin. Kiringlar, shartni bajaringlar, kutinglar. Kimga nasib qilgan bo'lsa, omad kulib boqqan bo'lsa, o'sha odamga chiqadi. Kim rasm jo'natsa, man hammaga kuniga 5000 tadan oshiq odam shart bajarsa, hammasiga 100 dollardan, 500 mingdan tashlab bera olmayman, xonavayron bo'laman-ku. Ozgina mana buni ishlatinglar, iltimos. Qiyin emas-ku.